Zor narsa topdim. İctimai tarmoqda hozir pulni ko'paytirib, sen o'zingni pulingni berasan, senga ko'paytirib qaytarib berishar ekan. Shunaqa narsa chiqdi. Voy qaranglar, shubhali emasmiz. Menga o'zidan o'zi katta summa bermasa kerak, birovga-birov. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yana ogohlantirdi. Tanimagan va bilmagan shaxslarga ishonmaslikni, firibgarlardan ehtiyot bo'lishni so'radi. 2023-yil 10-fevral kuni Abdumali ismli fuqaroimizga o'zini virtufon deymiz, virtual raqamdan telefon qilib silte yuborishini hisobiga 11 million so'm miqdorida pullarni yechgan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi hisobotiga ko'ra poytaxtda jinoyatlar soni kamaygan. Poytaxt hududida sodir etilgan jinoyatlar o'tgan yilga nisbatan 18% kamayishiga erishildi. Shu jumladan qasddan odam o'ldirish 18%, qasddan badanga og'ir shikast yetkazish 23.6%, nomusga tegish 12.2%, bosqinchilik 25.4%, talonchilik 35% kamayishiga erishildi. Biroq raqamlar poytaxtda kiber jinoyatchilikning o'sish tendensiyasi kuzatilayotganidan dalolat bermoqda. Bugun global makon hisoblanuvchi internet shaxsga, jamiyatga, davlatga daxl qiluvchi qurolga aylanayotganidan ko'z yumib bo'lmaydi. Kiber makondagi hujumlar, firibgarliklar, manfaatlar urushi insoniyat hayotiga tahdid solmoqda. Dunyo shiddat bilan o'zgarib, axborot texnologiyalari imkoniyati oshib, turli tahdidlar ham rivojlanib bormoqda. Jinoyatchilar ham zamon bilan ham nafas, yangi jinoyatlarning usullarini o'ylab topmoqda. 2018-yilda axborot texnologiyalari bilan bog'liq jinoyatlar 62 ta. 2019-yilda 85 ta, 2020-yilda 106 ta, 2021-yilda 2281 ta, 2022-yilda 4332 ta. 23-yil 1-yanvardan bugungi holatga ko'ra esa 631 tani tashkil qiladi. Sizlarni e'tiboringizdan yana bitta narsaga qaratmoqchi edim, ya'ni rost jinoyatni o'sib ketishi 20-yildan 2 yil oralig'ida salkam 40 barobarga ko'paygan. Kiber jinoyatchilar inson aqli yetmaydigan yo'llarni kashf etyaptiki, ularni ochish, fosh etish ham soha xodimlaridan juda katta qiyinchilikni talab qiladi. Bu raqamlar oshmasligi, kiber hujumlarning qurboni bo'lib qolmaslik uchun esa fuqarolar ogoh bo'lish kerak, dedi ichki ishlar xodimlari. Mo'tabar Nurmuhammedov va Oybek Mahkamov, Zohid Mamasoliyev, Toshkent.